Botu iste'dodli shoir va jamoat arbobi edi. U o'zining tarjimai holida "Men Botu Mahmud Maqsudovich Xodiyev 1904-yil 14-mayda Toshkentning Qaldirg'och mahallasida Maqsudov kambag'al oilasida tug'ilganman" deb yozadi. Boshlang'ich ta'limni eski usuldagi maktabda olgan Botu dastlab Moskvadagi Pokrovskiy nomli institut qoshidagi ishchilar fakultetida, so'ngra Moskva davlat darulfununining iqtisod fakultetida o'qib, oliy ma'lumotli bo'lib yetishadi. Shundan keyin u o'sha yillarda respublika poytaxti Samarqandga qaytib kelib, adabiy va ijtimoiy faoliyat bilan mashg'ul bo'ladi. Partiya va davlat muassasalarida faollik ko'rsatib, yoshlarning alanga jurnaliga muharrirlik qiladi. Shu davrdan boshlab uning she'r va hikoyalari, publitsistik maqola va o'chiklari Bilim o'chog'i, Inqilob, Alanga, Maorif va o'qituvchi singari jurnallarda chop etiladi. Uning Hayit harom bo'ldi, Tursun kabi hikoyalarida eskilik va yangilik o'rtasidagi kurash, ziddiyat o'z ifodasini topgan. Uning Umid uchqunlari, To'lqinlarim kabi to'plamlaridagi she'rlarida yosh shoirning samimiy va hayajonli tuyg'ulari ifoda etilgan. Eng muhimi, uning she'rlarida porloq va ozod kelajak uchun kurash bosh motiv darajasiga ko'tarilgan. Shu jihatdan uning Qo'zg'olish, Isyon, Bizning tovush, U kun, Yosh yurak to'lqinlari kabi o'nlab she'rlari e'tiboriga sazovor. Botu jamoat arbobi sifatida respublikamizda maktab, maorif, fan va madaniyatni rivojlantirishda jonbozlik ko'rsatgan. Biroq Botu ayni paytda mustabid tuzumga sadoqat bilan xizmat qilib, Fitrat va Chulpon singari ustozlariga qarshi mafkuraviy kurashlarda ishtirok etgan. Ammo shunga qaramay, u 1929-yili 25 yoshida Aksel inqilobchi, millatchilar guruhining rahbari ayblovlari bilan qamoqqa olinadi va Soloves orollariga surgun qilinadi. 1938-yil 8-mayda Moskvaga olib kelinib, xalq dushmani sifatida otib tashlanadi. E'tiboringizga havola etilayotgan tanlangan asarlar to'plamidan siz Botuning hayoti va ijodi bilan batafsil tanishishingiz mumkin. Kitobdan uning doston va she'rlari, hikoya va maqolalari hamda rus yozuvchisi Anton Pavlovich Chexovning Vanya nomli hikoyasining tarjimasi o'rin olgan. Shuningdek, mutolaa davomida siz Botuning oila a'zolariga yozgan xatlari va oila a'zolarining Botu haqidagi xotiralari bilan ham tanishishingiz mumkin.